Ikkinchi jahon urushida Yaponiya nima sababdan Sovet ittifoqiga hujum qilmadi? Tinch okeandagi urush Ikkinchi jahon urushi tarixidagi alohida va dramatik sahifadir. Ma'lumki 1941-yilning 7-dekabrida Yapon dengiz samolyotlari Gavayi orollaridagi Amerika dengiz bazasiga hujum qildi. 6 soatdan keyin AQSh prezidenti Franklin Ruzvelt Tinch okeanda Yaponiyaga qarshi urush e'lon qildi. Bir tomondan Yaponiya, ikkinchi tomondan AQSh, Buyuk Britaniya, Avstraliya va Yangi Zelandiya o'rtasidagi urush 4 yilgacha cho'zildi. Biroq Sovet ittifoqi Germaniyani mag'lubiyatga uchratgan bo'lsa-da, 1945-yilning yozigacha Yaponiyaga qarshi urushga kirmadi. Nima uchun Sovet-Yapon urushi ilgariroq boshlanmadi? Va 1941-yili Yaponiyaning Sovet ittifoqiga hujum qilishiga nimalar to'sqinlik qildi? Zero agar yaponlar Uzoq Sharq va Sharqiy Sibirda ikkinchi frontni ochganlarida Gitlerga bebaho xizmat ko'rsatgan bo'lar edilar. Aslida 1930-yilda Sovet ittifoqi bilan bo'lgan to'qnashuvlardan keyin bir qator harbiy mojarolar bo'lgani sababli allaqachon munosabatlar tarang holga kelgan bo'lsa-da, Tokio Moskva bilan urush qilishni istamasdi. Sovet ittifoqi Xitoy, Koreya yarim oroli va Mo'g'ulistonda ta'sir ko'rsatish uchun bo'lgan urushda Yaponiyaning tabiiy raqobatchisi bo'lishiga qaramay, Tokio Sovet ittifoqi bilan bo'ladigan to'qnashuvlardan qochardi. Yaponiya 1941-yilning iyunida Sovet ittifoqiga qarshi urush qilmagan bo'lsa-da, Germaniya va Italiya bilan ittifoqdosh edi. Misol uchun italiyaliklar Sovet ittifoqiga qarshi urush qilish uchun hech qanday real sababga ega emas edilar. Ispaniya bo'limi va Xorvatiya birliklari Sharqiy frontda da'vosiz jang qildilar. Lekin Yaponiyaning SSRdan hududiy da'volari bor edi. Lekin hujum qilishdan bosh tortdi. 1941-yilning 13-aprel kuni Germaniya Gitlerchilarining hujumidan bir necha oy oldin Moskvada juda qiziqarli voqea bo'lib o'tdi. Yaponiya imperiyasi tashqi ishlar vaziri Yoshuki Matsuoka va SSR tashqi ishlar xalq komissari Vyacheslav Mixaylovich SSR va Yaponiya o'rtasidagi betaraflik shartnomasini imzoladilar. O'sha paytda Germaniya va Sovet ittifoqi o'rtasida urush bo'lishi hammaga ayon edi va Yapon siyosatchilari ham bundan mustasno emas edilar. Ammo nima uchun yaponiyaliklar Sovet ittifoqi bilan bunday murakkab paytda tajovuz qilmaslik shartnomasini imzoladilar? Sabablar: Tokioning Xalxingol daryosida Sovet-Yapon mojarosi balandligida Germaniya va Yaponiya tomonidan imzolangan agressiya bitimidan Yaponiya juda norozi bo'lgan degan versiya mavjud. Shuning uchun qasoskor Sharq odamlari Sovet-Germaniya urushi arafasida betaraflik bitimini imzolash orqali Berlindan o'ch olishga qaror qilishgan. Biroq katta siyosatda bunday turdagi arazlashlar hal qiluvchi rol o'ynamaydi. Tokioda esa butunlay boshqacha mulohazalar yuritildi. 3-Reyxdan farqli o'laroq Yaponiya qurol-yaroq borasida ancha oldinlab ketgandi. O'zining keng hududlari va aholisi tufayli Sovet ittifoqining ulkan salohiyatini hushyorlik bilan baholab, Gitler Germaniyasi SSRga qarshi urushda g'alaba qozonmasligini yaxshi tushunardi. Shuning uchun Yaponiya rahbariyati Gitlerning sarguzashtlariga aralashishni istamadi. Ikkinchidan, Yaponiya Sharqiy va Janubiy Sharqiy Osiyodagi voqealarga qiziqdi. Kunchiqar mamlakat o'zini Osiyo, Tinch okeani mintaqasining gegemoni deb bildi va Xitoyni o'ziga bo'ysundirar ekan, Indo-Xitoy, Malay, Filippin va Okeaniya orollarini Yevropa hukmdorligidan ozod qilishni maqsad qildi. Konsepsiya bo'yicha Yaponiya SSRning Shimoliy Saxalin neft bazasidan neft olardi. Yaponiyaga neft suv va havodan ham ko'proq kerak edi. Tinch okeandagi qotil linkorlar va samolyotlarning Anglo-Amerika qo'shinlariga qarshi turishi neftsiz bo'lmasdi. 1944-yildagi SSR va Yapon shartnomasida 5 million rubl mablag'i evaziga yiliga 50 ming tonna neft yetkazib berish masalalari kiritilgan edi.
Shu asnoda Xitoyning shimol va g'arbidan tutashgan Sovet ittifoqiga qarshi urush boshlanishi Yaponiya uchun suiqasd qadami bo'lardi. Xitoyga hujum qilgan Yaponiya ko'p aholi yashaydigan mamlakatga qarshi urush olib borish qanday bo'lishini anglab bo'lgandi. Juda tez Yaponiya qo'mondonligi bir vaqtni o'zida turli yo'nalishlarda jangovar operatsiyalar o'tkazish va bosib olingan hududlarni nazorat qilish maqsadida kadrlar yetmasligini his qildi. Bundan tashqari, Yaponiyada qo'shinlarning yoqilg'i, o'q-dorilar va oziq-ovqat bilan ta'minlash bilan bog'liq katta muammolar mavjud edi. Yapon qo'shinlari Sovet, Amerika va Britaniya harbiy yordamlarini Xitoyga yetkaziladigan barcha yo'llarini to'sib qo'ya olmadilar. Albatta, Yaponiya Sovet ittifoqiga qarshi urush boshlash imkoniyatiga ega edi. 1941-yilning kuzida Qizil armiya Moskvaning eng katta kuch bilan himoya qilganida Yaponiya uzoq sharqqa hujum qilib, Sovet ittifoqini darhol juda qiyin ahvolga solib qo'yishi mumkin edi. Lekin yaponlar bunday xavfli amalga jur'at qilmadilar. Zero agar Yaponiya SSRga 1941-yilning kuzida yoki 1942-yilning boshlarida hujum qilsa, u uch frontda Tinch okeandagi anglo-amerikaliklarga qarshi, Xitoyga qarshi va Sovet ittifoqiga qarshi urush qilishiga to'g'ri kelardi. Ma'lum bo'lishicha, Tokiodagi vaziyat Gitler Germaniyasidan ham qiyinroq bo'lgan ekan. Agar hujum sodir bo'lganda ham Yaponiya hali Sovet ittifoqiga qarshi turish uchun hech qanday ustunlikka ega emasdi. 1941-yilning qishidan boshlab Yaponiya armiyasi va dengiz flotining asosiy kuchlari Tinch okeanidagi jangovar operatsiyalarga safarbar qilingandi. Yaponiyaga Xitoyda, Indoneziya, Filippin, Salomon orollari va Mikroneziyada nafaqat hujumlar bilan, balki ishg'ol qilingan hududlarni himoya qilish uchun ham garnizonlar zarur edi. Bundan tashqari, ulkan yapon qo'shinlari Xitoyda yanada faollashgan partizanlar bilan jang qilar edi. To'g'ridan to'g'ri SSRga qarshi Tokio faqat Manjuriyada joylashgan mashhur kvantum armiyasini yuborishi mumkin edi. 1941-1943-yillarda Manjuriya va Koreyada taxminan 700 ming qo'shinni tashkil etuvchi 15 ta yapon bo'linmasi joylashgan edi. Lekin ular jiddiy raqib o'rnida ko'rilmasdilar. Qizig'i shundaki, Tokioda SSRga qarshi urush boshlash rejalari shartnoma imzolangan kundan beri muhokama qilingan. Sovet ittifoqiga hujum qilish tarafdorlaridan biri 1941-yilda betaraflik shartnomasini imzolagan imperiya tashqi ishlar vaziri Yoshuki Matsuoka edi. U Yaponiya kelishuvlarga rioya qilishi shart emas, balki aniq vaziyatlarga asoslangan qarorlar qabul qilishi kerak deb hisoblardi. Yaponiya qo'mondonligi Ikkinchi jahon urushi davrida kvantum armiyasini hajmini 2 baravarga oshirdi. Ammo Sovet ittifoqiga hujum hech qachon sodir bo'lmadi. Yalta konferensiyasida Yosif Stalin G'arb ittifoqchilariga Gitler Germaniyasiga qarshi urush tugaganidan 2-3 oy o'tib Yaponiyaga qarshi urush boshlashga va'da berdi. Bu vaqtga kelib Berlinni bir necha oydan ortiq vaqt davomida ushlab tura olmasligi aniq edi. Shundan so'ng navbat Yaponiyaga kelardi. Buni yaponlar juda yaxshi tushundilar. Shuning uchun yapon diplomatlari Moskvani Tokio va G'arb davlatlari o'rtasida vositachi sifatida harakat qilishi uchun SSR bilan muzokaralarni boshlashga harakat qildilar. Lekin Sovet ittifoqi o'z pozitsiyasida qat'iyatli edi. 1945-yilning 26-iyulida AQSh, Buyuk Britaniya va Xitoy Yaponiyaning so'zsiz taslim bo'lishini talab qildi. Bu talab qondirilmadi. Shundan so'ng SSR Yaponiyaga urush e'lon qildi. Sovet-Yapon urushi bilamizki bir oydan kamroq vaqt davom etdi. 9-avgustdan 2-sentyabrgacha. 1945-yil kvantum armiyasi butunlay mag'lubiyatga uchradi va Yaponiyaning mag'lubiyati natijasida Sharqiy va Janubiy Sharqiy Osiyodagi siyosiy vaziyatlar keskin o'zgardi.